Блин. Voy, iflos, qani yo'limga chiqib to'rimizni bosganini. Yomon urdi. Yomon qildi-yu, блядь, tushaylikchi. To'xta, o'tar, o'zim tushaman. Poyezdga qarab haydasangiz bo'lmaydimi? Mana buni qilganini qara, o'rtoq, блядь. Ayol kishiga ham beradimi mashinani? Bolalar, nima qilyapsizlar? Mashina kelyapti-yu, ko'rmayapsizlarmi? Menga qarang, aka. Rulda kim o'tiribdi, nesi tushib gapiryapsiz bu yoqga? Egasini o'zi tushsin, o'zi bilan gaplashamiz. O'rtoq, bunaqalar xotinchasiga mashina olib berib olib, oldida o'tirib kayf qilib yurgisi keladi-da. Menga qaragin, ey polvon. Zamon ko'targanda chatanog'ingdan ilib qo'ygan bo'lardim уже. Aralashmagin deb bor mashinada o'tir. Polvon molvon qilmangda, mana bu temani hal qilsangizchi, bizga вообще не интересно kim kelayotgani mashinada, tushunyapsizmi? Mana buni qarang, chaqib tashlaganingizni biladi. Kim qiladi buni? Adasi, shular bilan talashib o'tirmasangizchi, bir ikkisimini bering, ketamiz. Aka, siz aqlingiz yetmayotganga xotiningiz aqli yetyapti. Давай hal qilaylik. Ukam, xohlasam mana shu ishingni bir deganda hal qilib qo'yaman. Shundoq telefon qilaman, kerak bo'lsa olib ketib kech payt uyga tashlab ketishadi. Просто chi erkak bo'laring. Anta oilasi bilan kelayotgan odamni первый встречный tushib olib bunaqa va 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 qilib patavacha qilmaydi, tushundingmi, ukam? Nechi pul turadi mashinang? Mana yetadimi? Ushla.